Bugungi mahsulotimiz ko'zoynak bo'ladi. Tunda ko'rish uchun, avtomashinalar uchun ko'zoynak bo'ladi. Hozir buni birgalikda ochib ko'rsatib beraman. Ko'zoynagimizning ko'rinishi shunaqa. Hattoki yonlaridan ham nur tekkanda nurni qaytarish xususiyatiga ega, ya'ni tunda ko'rishni juda ham osonlashtiradi. Haydovchilar uchun juda ham qo'l keladigan ko'zoynak. Ko'rinishi shunaqa. Chetlardan ham nur tegmaydi. Hozir ko'rsatib, kamerada ko'rish imkoniyati bo'lsa ko'rsatamiz hozir. Mana ko'rishi shunaqa. Hattoki tunda ham ko'rish imkoniyatini beradi bu ko'zoynagimiz. Agarda qiziq bo'lsa, yozsangiz boshqa viloyatlarga ham dastavka xizmatlari mavjud. Hozircha xayr, salomat bo'ling.